Shuncha mehnat qayerga ketdi, zo'r pul tushadigan joy edi. Mikrofonni o'rtakashga berdimda, shu borib, ha desam, aytmayman deydi. Nimaga desam, ha sonra onalar, ayollar o'tirgan stolga qarang dedi. Shuni ayollar o'tirgan stolga qarasam, stol ustida aroq ham bor, konyak ham bor, vino ham bor. Ichib o'tirishibdi xotinlar. Ha desam, aroq ichgan xotinlarga ona haqida shuni aytaman aka deydi. Men aytdim, qaytanga tezroq yig'laydi-ku dedim, yaxshi emasmi dedim. Aytolmaysan, senga nima farqi bor dedim. Sen qo'ying aka deydi, ustozimni qo'shig'ida deydi aka deydi. U qo'shiqning orasida hokipoyingizni ko'zimga suraydigan joylari bor aka deydi. Bu onaxonni qarang, hokipoyda bo'sh butilka turibdi aka deydi. Rostlarab. Rostlarab ichib o'tirishibdi. To'y degan sayt keyingi davraga chiqqanda dedi, yurib gapiring, odamlar ichiga kirib gapiring dedi. Haqiqatda keyingi davrada ayollar tomonga yurib sekin o'tsam, xotinlar bir ikkitasi kayf bo'lib qolgan. Voy, ayollar kayf bo'lsa ham shirin bo'lib qolar ekan, ey. Bittasi qip-qizil bo'lib qolgan. Men anekdot aytyapman, menga qarab. U anekdot, u gap otyapti deb o'ylayapti meni. Menga ham farqi yo'q-da. Ha, opa. Ichdingizmi? Ichganim yo'q. Qizarib ketibsiz. Pivo ichdim deydi. Mani kechirasizlar edi, erkak kishini ichgani qanaqa xunuk ko'rinsa, ayol kishini ichgani undan 5 va 100 barobar xunuk ko'rinar ekan. Mani kechirasizlar, mana men ko'rgan narsamni aytyapman-da, juda xunuk ko'rinar ekan bu holat. Ha, shunaqa to'ylarimiz ham bor.